Voy, mana Tailandda ham o'zbekcha osh. Mashalloh. Biz Восток damiz, Восток choyxona. Достойный мужики. Достойный мужики. Kelinglar. Kim bilan o'tiribsan, o'zi bilasanmi? Kim bilan? Ustoz. Jamoa bilan, mana bizani jamoa bu, mashalloh. Ey, yoqimli ishtaha. Yaxshimi? Shahzod, ob-havo? Ha? Shu yerdan to'g'ri devorlarga yo'qotdi Tailand bor-ku. Temir ketgan, qara. Abdukarim, sani shu yerda ishlab oldik, mashalloh. Oldinroq dietada. Lekin tarvuzni ustini uryapti. Sizchi? Menga hali dieta emas ekan. Hamma mumkin, montalarni ol, qani montalarni. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, o'zbek кухня ni nomer 1.